بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. حرمات المسلمين. الله سبحانه وتعالى سلادن راضي بسن أمين يا رب العالمين. حرمات برادرلارم مسافر يرتقى مسلمان برادرلارم. الله بزد وبادن بلادن فتنلادن ازاق بسن أمين يا رب العالمين. مسلمان برادرلارم من بو قبت حتى كي عالملردن شيخلردن استازلارمدن اشتم كي uyda qolinglar deb. Sizlar ham uyda qolinglar. Sabr qilinglar. Qaysi musulmon birodarimiz o'tgan bo'lsa musofir yurtdami, Alloh ularni rahmat qilsin va xonadondagilarga chiroyli sabr bersin. Musulmon birodarlarim, Allohda zikr qilaylik. La ilaha illalloh. Namozni ko'proq o'qiylik, zikr qilaylik. Alloh desan chiqarmaylik. Alloh albatta g'ofurur rahim. Tavba eşikleri açık. Tavba kılaylık, tavba kılıp olaylık. Subhanallah, bu kasallik yaş, karı, o Makka'da mı, Medine'de mi, Moskva'da mı, kayırda bulmasın, ölüm hamma joyga bir keladi. Allah bizi özü asrasın. Müslüman brodalarım, şu hayatımdan sizlerge bittik de gapta etmokçuman, yüzden berene. Kim zerikse, Kur'an okusun, zikir kısın. Hamması inşallah yakşı biladi. Meni qiziqishim alhamdulillah gullarga qiziqaman. Mana shu gullarim Alloh taoloning mo'jizasi. Bu rangni qaranglar, bu rangni qaranglar. Subhanalloh. Alloh har bir narsaga qodirdir. Subhanalloh. Hech kim zerikmasin. Uyda qolib, kimlar dehqonchiligini qilsin, kimlar gullar eksin, kimlar farzandlarga tarbiya bersin, kim namoz o'qishdi. Namoz o'qishni bilmasa namoz o'qishni o'rgansin, kimlar Qur'on o'qishni bilmasa Qur'on o'qishni o'rgansin. Alhamdulillah. Inshaalloh mana shu gullarni ekaman. Gullarim katta bo'lgan sari shu gullarni yonida sizlarga inshaalloh chiroyli ma'ruzalar, mavzular tayyorlayman bi iznillah. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Alhamdulillah. Alloh qodir. Alhamdulillah. Doim xursand bo'lib yuringlar. Har bitta xonadonga Alloh taolo fayz va baraka bersin. Amin ya robbil alamin. Hammamizni Alloh taolo Ramazonga jam qilsin va haj joylariga ham jam qilsin va Jannatul Firdavsga kirishni nasib etsin. Doim xursand bo'lib yuringlar. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh.